Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Juda ham ko'p o'zbek futbol muxlislarini bugungi bo'lib o'tadigan uchrashuv, ya'ni Osiyo chempionatida O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda mezbon jamoalardan biri bo'lgan Qatar o'rtasidagi uchrashuv hammani qiziqtirib va olovli tarzda kutmoqda. Ushbu Osiyo chempionatida juda ham ko'p qirralar ochildi desak ham bo'ladi. Shulardan e'tiborlisi qo'shni mamlakat bo'lmish qardoshlarimizdan biri Tojikiston. Tojikiston milliy terma jamoasi o'z debyutida guruhdan a'lo darajada chiqib, ancha-muncha yaxshi o'yinlarni ko'rsatdi va mamlakatiga yorug' yuz bilan qaytdi desak mubolag'a bo'lmagan bo'ladi. Biz qardoshlarimizga bundan-da yuqori marralarga erishishni tilagan holatda bugungi o'yin haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Qatar bilan bahsdan oldin juda ham ko'p muammolarga duch keldi. Ya'ni kim o'yinchilar borasida kimdadir diskvalifikatsiya, kimdadir jarohatlar, kimdadir esa shamollash. Ammo-lekin hozirgacha tarqab turgan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, Igor Sergeyev hamda Abduqodir Husanovning yordamidan foydalana olmas ekanmiz. Eldor Shomurodov haqidagi ma'lumotlar esa haligacha so'roq ostida qolmoqda. Ushbu chempionatda yana ham o'yinlari ochilib borayotgan Abbosbek Fayzullayev butun boshli Rossiya klubini o'z milliy terma jamoasiga muxlis bo'lishiga chorladi. U muxlislikka qanday chorladi degan fikrni bildiradigan bo'lsak, Abbosbek faqatgina o'zining chiroyli o'yinlari va urayotgan gollari va xatti-harakatlari ila CSKA jamoasi hamda CSKA muxlislarini o'ziga qarata oldi. O'zbekiston futbol federatsiyasining vitse-prezidenti bo'lmoq Odil Ahmedov o'zining fikrlarini qisqacha bildirib o'tdi. Ushbu chempionatda meni hayratlantiradigan ikkita jamoa bo'ldi. Ulardan biri qo'shni davlatlarimizdan biri bo'lgan Tojikiston bo'lsa, ikkinchisi Iordaniya deya fikrlarini bildirib o'tdi. Biz Qatar jamoasi bilan birinchi marta ro'baro bo'layotganimiz yo'q, ammo-lekin shu kungacha bo'lgan bahslarda O'zbekiston milliy terma jamoasini qo'li baland kelgan, har qanday holatda ustunmiz, ammo-lekin bugungi o'yindagi shijoat va xatti-harakatlarimiz oltinga teng desak ham bo'ladi. Albatta, biz milliy terma jamoamizdan bugungi bo'lib o'tadigan bahsda juda ham chiroyli o'yinlarni va juda ham chiroyli xatti-harakatlarni kutib qolamiz. Biz o'yinchilarimizga ishonamiz. Butun boshli O'zbekiston 37 million aholi bugungi o'yinga o'z ko'z nigohlarini qaratgan holatda, ularga ochilgan qo'llar va duolar ostida yorug' yuz bilan vatanimizga qaytadi degan umiddamiz. Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmanglar. Biz siz bilan birgalikdamiz. Biz sizlarga so'nggi ma'lumotlar va yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Biz bilan bog'lanish uchun biz kommentariyada o'z Telegram kanalimizni tashkil qildik. Ushbu kanalga bemalol o'tib obuna bo'lishingiz va u yerda o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Biz sizlarga so'nggi ma'lumotlarni berib turamiz. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.